Men tarakanman. Agar bu yerga uksus yoki juda kuchli hid sepilsa, men bu joyda tura olmayman. Nafasim qisilib ketadi. Shuning uchun o'zim qochib ketaman. Men chumoliman. Agar yo'limga dolchin yoki qalampir sepilgan bo'lsa, men bu yerdan o'ta olmayman. Bu hid menga juda og'ir, shuning uchun boshqa tomonga ketaman. Men pashshaman. Agar bu yerda sovunli suv yoki limon bo'lsa, men bu joyda qolmayman. Men kiyim kuyasiman. Agar kiyimlar orasiga lavanda yoki kedr qo'yilsa, men bu joyda yashay olmayman va boshqa joyga ketaman. Men mayda pashshaman. Agar bu yerga uksus yoki shunaqa hidli narsa qo'yilsa, men bu joyda tura olmayman. Hid menga juda og'ir bo'ladi. Men asal arman. Agar bu yerda kuchli hid yoki tutun bo'lsa, men bu joyda qolmayman. Bu menga xavfli, shuning uchun uchib ketaman. Men chivinman. Agar xonada lavanda yoki evkalipt hidi bo'lsa, men bu yerga yaqinlasha olmayman. Bu hid meni bezovta qiladi. Men burgaman. Agar bu yerga tuz yoki sovunli suv sepilsa, men bu joyda yashay olmayman. Shuning uchun sakrab tezda qochib ketaman. Men chigirtkaman. Agar bu yerda sarimsoq yoki achchiq hid bo'lsa, men bu joyda tura olmayman. Shuning uchun sakrab boshqa joyga ketaman. Men o'rgimchakman. Agar bu yerga limon sepilsa, men bu joyda tura olmayman. Bu hid menga juda yoqmaydi. Shuning uchun darrov qochib ketaman. Agar shunaqa qiziqarli va foydali ma'lumotlar kerak bo'lsa, obuna bo'ling.